Dunyoviy taratqu BBC'da e'lon qilingan sin ko'rinishida Xitoyning yig'ilish lageriga qamalgan Uyg'ur model Mərdan Ғапparning qo'lining ko'zi bilan karvatga bog'lanib qo'yilgan ko'rinishlari Xitoy doiralarining Uyg'urlarni kasbiy tarbiyalayotimiz degan yolg'onchiligini yana bir qatam fosh qildi. Sin ko'rinishida Mərdan jiddiy tus olgan beqishlari orqali beshiga kelganlarni ifodalashga tirishayotganda lager xodimlarining Şinjan'da Sharqiy Turkiston degan bir yer bo'lib boqmagan degan mazmundagi tashviqoti anglandi. Onun yollagan uçurdan ma'lum bo'lishicha, Xitoy doiralari yuqum mezgilda sirtqa chiqqan degan bahona bilan kishilarni cho'ng kichik deb ayirmasdan tutqun qilib lagerlarga qamagan va 50 kvadrat metrlik kamerga 50-60 kishini qamab qo'ygan. Tutqunlarning orasida 13 yoshdan 16 yoshgacha bo'lgan bolalarmi bor bo'lib, ularning saqchilarning qiyin qissoqlari sababli o'rindiqda o'ltirilmas bo'lib qolgan. 60 yoshdan oshgan yashanganlarmi yoshlarga o'xshashlar qiyin qissoqqa ilangan. Tutqunlar qilmagan jinoyatlarni e'tirof qilishga majburlangan. Hojatxonaga berish uchun Xitoy saqchilariga yolvorib ruxsat olish kerak. Shundoq bo'lishiga qaramasdan Xitoy saqchilari davomli ularga haqorat qiladi. Amerika Tashqi ishlar ministri Pompe'o Amerika şirketlerining Sharqiy Turkistonda yuz berayotgan kishilik huquq dafsandichiliklarni texnik to'nib yetishga boshlaganligini bildirib, ularning mazkur rayon bilan bo'lgan savdosini qayta o'ylashga chaqirdi. Pompeo bu so'zlarni Amerikaning atalmish Şinjan ishlab chiqarish qurilish biyantoni bilan uning ikki rahbariga embargo qo'yganligini e'lon qilib, orqadan ta'kidladi. Pompeo bu so'zlarni 2 avgust kuni Amerika Fox televiziya kanalining ziyoratini qabul qilganda aytgan. U Xitoy Kompartiyasining Uyg'urlarga majburiy bola tushirish va tug'mas qilishni o'z ichiga qilgan intayin qo'rqinchli ishlarni qilayotganligini ta'kidlab, Amerika shirkatlarining Sharqiy Turkistonda yuz berayotgan ishlarni va buning markalariga elib keladigan xirisni texnik to'nib yetishga boshladi degan. Amerika Moliya Ministerligi 31 iyul kuni Xitoyning Sharqiy Turkistondagi ishlab chiqarish qurilish biyantoni va uning ikki rahbariga ularning Uyg'urlarni dafsanda qilishda o'ynagan roli sababli embargo qo'yganligini jakarlagan edi. Amerika Tashqi ishlar ministri Pompeo ministerlikda o'tkazilgan muxbirlarni kutib olish yig'inida Xitoyning Amerika fuqarosini o'z ichiga qilgan bir qism namoyishchilarni qo'lga elish buyrug'i chiqarganligi haqida to'xtalib, biz Amerika fuqarolarini Xitoyga sayohatga borganda yoki davlat ichida sayohat qilganda intayin ehtiyotchan bo'lishiga chaqiramiz deb ogohlantirdi. Xitoyning Sharqiy Turkistondagi Uyg'urlarga qaratilgan bostirish siyosatini davomlashtirayotganligini ta'kidlagan Pompeo mundaq dedi: Biz Amerika Moliya ministerligining Yer shari magnitsiki qonuniga asosan bu yerdagi kishilik huquqni dafsanda qilguvchilarga qaratilgan jazo huquqini yurgizishni talab qilamiz. Pompeo Xitoy telegraf shirkatlarining Amerika va boshqa davlatlar orasida mulozimat qilishini xohlamaydiganligini tilga elib, biz Xitoydagi ishonchsiz qo'llanishchan programmalarning Amerikadagi ko'chma app do'konidan chiqarib etilganligini ko'rishni xohlaymiz dedi. Xitoyda Wuhan virusi yuqumidan keyin hozir Bunya virusi vahimasi boshlandi. Xabar qilinishicha, Xitoyning Jiangsu o'lkasida jami 37 odamga yangi tarqalishchan virus keltirib chiqargan kasallik bilan diagnoz qo'yilgan. Anxoy o'lkasida 23 yuqumlanuvchining bayqalganligi xabar qilingan. Mutaxassislar virusning hayvondan insonga, odamdan odamga qon orqali tarqalganligini ogohlantirdi. Bu virusning hozirgacha Anxoy va Zhejiang o'lkalarida jami 7 odamning o'lishini keltirib chiqarganligi e'lon qilindi. Google Xitoydagi 2500 dan ortiq YouTube kanalini o'chirib etganligini e'lon qildi. Yolg'on uchur tarqatadiganligi bayon qilingan YouTube kanallari yaqinqi 3 oy ichida o'chirilgan bo'lib, ularning soxta uchur tarqatganligi o'ttir qo'yildi. Texnika magnati Google bayonotida mundaq dedi: Bu hisobotlar 4-oy va 6-oylarda Xitoy bilan munosabatlik mos qadamlik ta'sir tashviqotini tekshirishning bir qismi sifatida aniqlandi va o'chirildi.
Türkiye Tashqi ishlar Ministrligi Gritsiya bilan Misir o'rtasida imzolangan dengiz boshqarish huquqini cheklash kelishimining Turkiyaning nazarida kuchga ega emasligini aytdi. Ministrlikning tor bekitida e'lon qilingan yozma bayonotida bugun imzolanganligi e'lon qilingan atalmish dengiz boshqarish huquqini cheklash kelishimi Turkiya uchun hech qanday ahamiyatga ega emas. Biz bu qarshimizni suhbatlarda va maydonlarda o'tir qo'ydik deyildi. Bayonotda kelishim bilan cheklangan rayonning Birlashgan Davlatlar Tashkilotiga uqtirilgan Türkiye çoğun quruqliqining ichida ekanligi o'tir qo'yildi.